Assalomu alaykum aziz muxlis. Putinning Donbassga bormoqchiligi aytildi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin Donbassga tashrif buyuradi, biroq hozircha bunday safar uchun aniq rejalar yo'q. Bu haqida jurnalistlarga davlat rahbari matbuot kotibi Dmitriy Peskov ma'lum qildi. Rossiya prezidentining Indoneziyadagi 20lik G20 yig'ilishida ishtirokini izohlar ekan, Peskov Kreml turli formatlarga muhokama qilishda davom etishini aytdi. Bundan tashqari Kreml vakili Moskva AQSh Kongressiga 8 noyabr kuni bo'lib o'tgan oraliq saylov natijalarini tahlil qilayotganda agar tanangizda gijja bo'ladigan bo'lsa, meda qurtlari, ya'ni ikki odamida butkul qavilsizlarda mana shu narsa siropi, tabletka, kapsulasi bo'ladi. Zalga chiqmoqchi bo'lgan akalarimizga soz savdoda aksiya davom etadi. 1,5 ming rubldan generlarimiz boshlanadi. Proteinlangan aksiyalarimiz bor. Uyda simiraman deydigan akalarimizga samimiyona 900 rubldan o'tib ketdi. Soqol soch qo'ymoqchi bo'lgan akalarimizga mana bunaqa rollar bilan olinglar, aksiyani bombasini qilib beramiz. Uyda ozmoqchi bo'lgan opalarimiz, akalarimiz bo'lishi mumkin. Fazor bilan Valshebiy baba, Panterali 10-15 kg bir oy davomida ozdiradi. 2000 rubldan boshlanadi aksiya. Agar bizdan 10tadan ko'p olsangiz mahsulotni bundan da arzon qilib beramiz. Butun Rossiya, O'zbekiston bo'yicha dastlabkalarimiz bor. Videoni past nomer bo'ladi. Ta'kidlab o'tdi. Biz hamma narsani tashlab tomosha qildik deyish ham mumkin emas. Bizning ishimiz juda ko'p, ular biz uchun muhimroqdir. Lekin albatta biz kelayotgan ma'lumotlarni sinchkovlik bilan tahlil qilmoqdamiz, deydi Peskov. Uning fikricha, AQSh Kongressga saylovlar Rossiya-Amerika munosabatlariga hech qanday ta'sir ko'rsata olmaydi. Aloqa